Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Nasiya davlat qilgan farzandlarning kamolatini ikki quda tomon ko'rsin. Şirinler fakat şeker farzatlarının otel onası ot. Bu yosma qo'yganlarga va bunaqa Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobil ichasida 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 santimetrgacha, 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 santimetr, undan yuqorisida 5-6 santimetrgacha garantiyasi bor. Narichida bor, zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis markazlarimizga metro Avtozavodskiy 3-muxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Keyingi yili beshik to'yida hammamizni ishtirok qilishni buyurgin. Amin.